g'amga ulab bechoqlar. Okay. Boshlar. Bahor kelib, jiyda gullaganda, hassalari qo'nar ekan gullarga. Bizga qo'ng'iroq, salom sevishganlar. Ishlar qalay, bevan jaronalarga. Bir go'zal qiz turardi bekatda. Qani men ham paydo bo'lsam o'sha yerda. Qo'limdan ol, sochlarim marafonda. Ustun boshim ham achinarli bir holda. Bahor kelib Asalari bo'lar ekan gullarga Sevgi g'umor salom sevishganlarga Ishlar qalay privet jalolalarga Gullaganda